Assalomu alaykum hafta bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugungi syomkamizni Farg'ona mashina bozoridan olib boryapmiz. Bundan oldin Andijon, Farg'ona, Namangan, Qo'qondan syomka qilgandik. Qani narxlar solishtirib ko'ringlar. Qaysi bozor arzon bo'lsa, sizlarga qaysi mashina ma'qul kelsa, egalari nomerlari aytib o'tiladi. Bemalol telefonlashib kela olasizlar. Syomkamiz hozir Cobalt'ni GK2 svetligidan boshladik. Avtomat korobka. Probegi yili qanaqa aka buni? 2022, 20 ming yurgan. Yumshoq balon, monitor, chipol bo'lgan, hamma yo'q bor. Tayyor. 22 yilgi avtomat Cobalt 20 ming probeg ekan. Yumshoq balon qo'yilgan. Kraskalar tozami? Toza. Kraska toza. Bu yola laminatsiya qilingan, mana shu ko'rib turganingizdek chexoli, 3D poligi bor. 20 976 km. Monitorlar qo'yilgan ekan. Avtomat Cobalt. 20 aka 146 000. 11300'den shu beramiz. Gazi. Gazi 4-chi pakalini ekan. 4-chi pakalini metanmi, propanmi? Metan. Metan. Jektor. Narxi nech pul buni? Buni 15 mingdan tushib beramiz. 15 ming kelishiladi. Telefon nomeri bering. 91677000003. 91 kodi bilan 677-0003 raqamlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni egalarini olishingiz mumkin. Barterga, bankka kelishilgan holatda mashina berilaverar ekan. Cobalt'ni yangisidan qidirganlar bo'lsa, ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan 2023 yilgi 4-payli avtomat Cobalt. Salondan uyga, uydan bozorga chiqqan variantidan ekan. Hozir yengil, tezda ko'rib tanishib chiqamiz, narxini aytamiz, egasining nomerini aytamiz. Ma'qul kelib qolsa telefonlashib kelaverasizlar. Konditsioner abizi borildan ekan. Mashinaga hech narsa qilinmagan, ham yo'g'i zavodskoy holat o'zgartirish kiritilmagan, yangi mashina, rodnoy o'zini baloni zavodskoy i saloniga hech narsa qilinmagan. Ham yo'q, ko'p probegi ham ko'rib turganlardek 102 km ekan. Bez magnetofon chiqqanidan ekan. Xo'p, yangi mashinalar bilasizlar, eshiklarini ligrovka qilish kerak. Xo'p, mana hozir bilamiz, qarang, Farg'onada yangi 23 yilgi Cobalt'lar nech pul so'ralyapti, nech pul sotilyapti. Hozir ko'rib guvoh bo'lishingiz mumkin. Undan oldin Andijondan chiqargandik, Namangandan chiqargandik. Nech pul so'rayapsiz aka mashinaga? 14600. 14600. Yana savdolashdan ozmoz? Aytsa shu bo'ladi. Ho, mana e'tibor bersa 14600. Hozirroq kami bor deyilyapti. Qiziquvchilarga telefon raqamingizni bering. 90534 2088. 90 kodi bilan 500 34 2088 raqamlariga telefon qilsangiz, sizlarga to'liq batafsil ma'lumot egalari tomonidan beriladi. Buni faqat naqd pulga berasizmi yoki barterga, bankka kelishilgan holatda savdo qilsa bo'ladimi? Kelishaveradi. Demak, real ishki bozori bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan holatda bankkami, bartergami kelishib savdo qilinaveradi. Cobalt'ni yana bir 2023 yil ishlab chiqarilgan, 5000 probeligidan, bu hali 00 emas, 5000 km yurgan ekan mashina. Hozir qanaqa holatda va narxi nech pul so'ralyapti? Ko'rib o'tamiz do'stlar. ABS sizdan ekan do'stlar, ABS yo'q mashinada. Konditsioneri bor, metan gazi yo'q. Rasod qilinmagan deyapti egasi. Diskasi ham anaqa, nima deydi? Mexanikalarning diskasidan. Hozir narxini bilamiz. Aka, bu ABS variantdan ekan. Narxini necha pul so'rayapsiz? 14,5 ming o'tib beraman. 14,5 kami bor kelishiladi. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 90 350 0078. 90 kodi bilan 350 50 00 78. Telefon qilinglar, to'liq ma'lumotni egalarini o'zlarini olinglar. So'ramasa savdosi nech pulga to'xtadi aka? Har xil 13.000'dan 13.800'gacha bo'ldi. Bu har xil savdoda endi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Ham kelar barini. Do'stlar, Cobalt'ni 2014 yilda ishlab chiqarilgani. Ha, deb yangisidan chiqara olmaysiz, yili pastroqdan ham chiqaring deb kommentar yozadi bir xil yurtdoshlarimiz. Ana shular uchun mana 14 yilgi Cobalt benzin holatda ekan, kraskasini ham egalari toza deb aytib o'tishyapti. Endi haligi ishtibozlar bu qito bari tekshirib olaverasan. Ijolatchilik joyi yo'q-a. Salonlari ham bir allam balo qilib navrot qilinganidan keyin e'tibor berdi. Mana shu eshik obshipkalari, chexol. Bu o'zini rodnoy sedinasimi? Rodnoy sedinasi. Rodnoy sedinasiga sariq koja chexol taqilgan. Mana shu yerlargacha yopishtirilganiga e'tibor beringlar. Hop. Kim minadi buni mana qilib tor qilibdi. O'zimda. Ayoq yapdi. Ne unaqa? Men bu yerdan nima ekan? Hop. Mashina
Maşina e'tibor beringlar. Umuman benzinli maşina tablo ham kelgan. Probeg qancha bo'ldi? 217 ming yurgan, halol yurgan. 217 ming 2014 yildan beri kammasmi bu? Benzinda yurganda faqat benzin. Bu yevro mi? 19. Yevro 3. 3-chi payisda o'rindiqlari qizaydiganidan, roli tepa pas bo'ladiganidan, konditsioneri boridan, ha-ha. Signallar bitta. Zo'r bo'lsa signal ya. Mana bosib yurmas ekan, ko'p uchun noqulay. Mana bosib kilitlatib qo'yaras ekan. Bunda multimedia sistemasi ham o'rnatilgan ekan. Bu yerga kurs kontrol ham qo'yib qo'yman sizga. Endi mashinasi qo'yib bo'lar. Ortasini ochishni kirib qo'yganmiz har yili. Ochildi yo tushib qoldi bu. Demak, o'zi mashinaga chiqarib qo'ydimikin deyapman. Ha, yo'q. Tushib qoldi o'zi. Orqa badalini. Aytib o'tilganda shunga e'tibor beringlar. Kraskasini toza deydiz aka buni. Kraskasi toza. Kraska toza aka. Hop, orqasi ham o'shnaqa svetda obshka qilingan ekan o'sha paytda, hozir ancha tikilgan. Urinib qopdi-yu, uni lekin bir qator himsiya qilib olish kerak, jazosi himsiya buni. Bu benzinda yurgan ekansiz, shunka holatida benzinda hozirgi kunda nechta rasot qilyapsiz? 7ta 8 ta deng. Shahar 7ta 8 ta. Mashallah shunka. Mashoq qacha shunka ekan? Tomon shunka. Uni narxi necha pul so'rayapsiz endi aka? 1200 dan tushib beraman, dehqonchilik. Mana shu yerda bitta 10200 kami bor. Qirilgan joy qayerda? Karnizdami? Karnizda mana ko'ringlar. Bordyurga ham nimagadir ishga olgan ekan. Eshikda ham nimadir gadir shilib olgan joy bor ekan mana. O'sha detal nima qilingan? Sepilmagan. Sepilmagan o'zini holatda turibdi. O'zini holatida. 1200 dedingizmi? 1200 kami bor kelishlarda. Dehqonchilik o'zimiz nomimizda deyilyapti. Hop. Mabodo barter qilaylik, bank qilaylik desa nima deysiz aka? Konteyneri bor, adresi bor. Shuncha narsa qilingan, bitta adresi bor. Bu narsa nima bu? Qimirlab turibdi. Bu bilan antris aralashib ketib qolmasin uchun nima qilish kerak? O'zini qanaqadir tutib, buni zarari ham yo'q, ziyoni ham yo'q, foydasi ham yo'q. Lekin mana narsasi bor, benzin rasotini kamaytirib beradigan. Ha, bor. Rasot yo'q bu yerda. Telefon nomer bering qiziquvchilariga. 99 kodi bilan 101 63 raqamlarga telefon qilsanglar sizlarga to'liq batafsil ma'lumot egalari tomonidan beriladi. Do'stlar, Cobalt'ning yangi svetidan Darkman bo'lmadi bu? Salondan kecha chiqibdi do'stlar, kecha chiqqan. To'g'ri uyga bordim, bormadim. Uyga ham bormay to'g'ri bozorga ketdi. Chunki Farg'ona mashina bozoriga bir kun burun kelmasanglar joy ola olmaysizlar. Xo'p, Darkman Blue bir kunlik mashina. Ham yo'q boradanmi bu? Bitta magnetofon chiqdi. Bitta magnetofon yo'q. 100 dollar, 150 dollar chiqimi bor ekan magnetofonga. Atak nimasi boradan ekan? Abezi boradan. Konditsioneri boshqalari bor. Darkman Blue. O, e'tibor beringlar mana yerda qanaqadir funksiyalar. Zavodskiy ham yo'q, radnoy zavodskiy holatda. Mana salonlar ham. Ya'ni probeg ham 92 km bo'libdi. 92 km yurgan yangi Cobalt. Mo'yka qilingan, top-toza paytda sal ko'kimtir bliski bor. Atak kir chang bo'lgan paytda qora, ajratish qiyin qora bilan kir bo'lgan paytda. Buni narxini necha pul so'rayapsizlar? 14300 so'rayapsiz. 14300 so'rayapsiz, kelishiladigan joyi bor. Barter, bank, Barter, bank kelishilgan holatda savdo qilinaveradi. Sir bo'lmasa, u savdosi ham bo'lyapti, necha pul bermayapsizlar, necha pul so'rayapti hozir? Dalil Mamet. Hali xabaringiz yo'q, ha? Lekin savdo bo'lyapti, so'rab turishibdi. Qiziquvchilar telefon raqamingizni bering. 33 kodi bilan 519 27 27 raqamlarga telefon qilsanglar sizlarga to'liq batafsil ma'lumot egalar tomonidan beriladi. Bozorni bersan aka. Farg'onadan navbatda ko'rsatadigan mashinamiz 2023 yil ishlab chiqarilgan Cobalt'ni 26 ming km yurganidan ekan. Bundan oldin 5 ming yurganini ko'rsatgandik. Bunisi 26 ming yurgan ekan. Solishtirib ko'rasizlar, hisobingizni olasizlar, qaysi biri ma'qul kelsa egalariga aloqa qilib ko'rasizlar. Xo'p, baloni o'sha простой диске балон, ну lekin mashina o'zi avtomat korobka, 4-chi pozitsiya, 26672 km yurgan radnoy magnetofoni bor, hamda bu yerda mana avtomat korobkasi, gazini emulyatori, gazi boridan ekan mashina. Xo'p, metanmi gaz aka? Metan gaz qo'yilgan mashinaga.
Hop, oyoqdagida osha poli qo'yib qo'ygan, lekin chikol-pikoli yo'q u. Bola laminatsiya qilingan. Zapaska tushmagan. Mana taglari zapaska, pollari, gazlari mana, laminatsiyalari bilan ekan. Hop. Buni narxi necha pul endi aka? Abezi boradanmi bu? Ha, bor bu. Abezi boradan ekan. Shu diskasi prostoy ekan, do'mi? Diskadan boshqa ham yo'q bor ekan. Narxi necha pul aka buni? 14800 deyapmiz, kelishtiramiz. 14800 so'rayapsiz, kelishiladigan joyi bor. Bor. Barterga yoki bankga berasizmi desa nima deysiz? Ha, kelishaveramiz. Kelishilgan holatda savdo qilinaveradi. Telefon raqam bering. 90li 90 kodi bilan 407 02 91. Telefonlashib kelaverasizlar qiziquvchilar bo'lsa agar. So'ramasak-a, savdosi necha pulga to'xtaganini aytib qo'ying. 14200 ga bermadi. 14200 da turibdi, o'shaning tepasida kelishiladi xolasa. Bozoringiz bersin. Do'stlar, Cobalt'ni 2016 yil ishlab chiqarilganiga 23 yillik kuzib bosilganini ko'rsatamiz sizlarga. Abezi metan gazi konditsionerlari bor ekan. Probeg qancha bo'ldi aka buni? 165 ming yurgan. Yaxshimi texnik holatlar? Xarajat yo'q-a? Texnik holati yaxshi deyilyapti. Xo'p, yangi balon qo'yilgan, soqolchalari bilan turibdi mana, mo'ylovlari bilan. Hoppa. Mana salon. Chehol, oyoqlarda rezina 165 247 km yurgan. Cobalt'ga 23 yillik kuzib bosganmiz deyilyapti. Aga, hamma yo'g'i 23 mi yo buni o'zini radno detallari olinganmi qaysidir? Detallar olingan. Radno masalan eshiklari, kapot, faqat rama 23, qolgan detallar o'ziniki. Narxi necha pul so'rayapsiz aka buni? 9200 dan tushib beradi. 9200 o'tib beriladigan, kelishiladigan joyi bor. Xo'p. Bunga ham o'shdan qilsa bo'ladimi? Avtokreditmi yoki bartermi? Barter qilsa bo'ladi. Kreditlar xususiylar beradi. Xususiy banklar chiqar ekan faqat. Xo'p, bunga telefon nomer bering qiziquvchilariga. 90 kodi bilan 534 0420. Qiziquvchilari bo'lsa agar telefonlashib kelaverasizlar. Bozorlar bersin. Cobalt'ni 2015 yil ishlab chiqarilgani mokri svetidan 2015 yil ishlab chiqarilgan mexanika Cobalt ko'rib tanishib chiqamiz. Mana dog'i bor ekan. Tosh bosh chachragan ekan. Hop, 4-chi pokolenni metan gaz konditsioner, ABS tormoz tizimi. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 470. 470 ming yurgan mashinada motor hadovlari yaxshimi? Hadovlar, motorlari zo'r. Xarajat yo'q-a? 3 ta detal. Qani? 2 ta eshik. Qanotda 2 ta eshikda. Undan tashqari mana dog'lari bor ekan. Bu nima bu? Mana salonlari 4 ton elektron 418 ming km yurgan mexanika 2-chi paysa Cobalt. Doktor Zaylobiddin. Doktor Zaylobiddin tez radioga kelishiga qarashib turibdi. Kirasiga mana shu 2-ta eshikda, ikki qanotida bor deyilyapti. Qolgan joyini toza deyishyapti. Aka, pulni necha pul so'rayapsiz? 8300 kami bor. Telefon raqam bering. 90. 90li 363 363 91 91. 91 91. Qiziquvchilar telefonlashib kelaveradi. Savdosi necha pulda to'xtadi aka, buni so'rashdimi? 7600 bermadi. 1-2 so'm ko'rsa beraverasiz. Bozoringiz bersin. Cobalt'ni do'stlar 2019 yilda ishlab chiqarilgani 80 ming probeyda ekan. Hozir 180 ming. 180 ming ekan do'stlar. 2019 180 ming yurgan gazlari ko'ringlar, propan ekan. Propan. Abezi bor, injektorlari, konditsionerlari. Xo'p. Balonlari yaxshi. Pulti bor. Avtomat korobka. Roliga o'sha cruise control multimedia tizimi o'rnatilgan 179289 km turgan hamda Android monitor qo'yilgan avtomat Cobalt. Qiziquvchilarga hozir mana shuni yengil narxini ham aytib o'tamiz. Hop, gazi propan aytib o'tilgandek 40 8 ta ekan mana. 48 ta propan tabletcha bor. Kraskasi qanaqa aka buni? Bir qarich bor, petno. Qo'ygan joy tozami? Toza. Qo'ygan joy toza. Narxi necha pul buni? 12.5. 12.5 kelishiladigan joyi bor.
Telefon nomeringizni bering qiziquvchilarga. 91li 91li 114 114 9181 9181 1 qiziquvchilar bo'lsa agar telefonlashib kela olasiz. Agar bunga chomasanglar 33ligi ham bor ekan. Agar so'ramasa savdosi bugun nech pulga to'xtadi? Hali savdo bo'lmadi. Bozorlar bersin. Kobaltni yili pastroqdan so'raganlarga mana 2015-yilda ishlab chiqarilgan Kobalt bundan oldin 23-22 larni ko'rsatgandik. Bilasizlar, hammani ham qurbi yangisiga yeta olmaydi. Sal yili pastroqdan arzonroqini olaman desanglar, mana ko'ringlar mana shuni. Abizlari bor, metan gazlari bor, konditsionerlari bor. Nechinchi paysa bu? 4-chi. 4-chi paysa avtomat korobka. Motor haydovlar yaxshimi? Yaxshi. Xarajat transport yo'qmi? Yo'q, poy yemaydi. Yurgani qancha bo'ldi? 275. 275 000 km yurgan mashina. Aytib o'tilgandek, avtomat 4-chi paysa 275 000 yurgan. Oyoqtayda linoleum poliklari bor. Kraska qayerlarda aka? Kraskasi yo'q. Tozami? Nomani aytdim, 12. Qaysi mashinangam yo'q, adeni betonmo. Mana shunaqa shilingan chizig'i bor ekan. Atak udar kalta yo'q, kraskasi yo'q deyapti egalari. Mana orqalardan ko'rinishi yaxshi. 2015-yilgi mashina agar toza bo'lsa agar. Hop. Aka narxi necha pul so'rasiz mashinani? 10.5 kam bor. 10.5 kami bor. Kelishiladi. Dehqon sizga? Dehqonchi o'zimiz nomimizdan. Egalaridan, dehqon egalaridan. Hop. Savdosi necha pulga turibdi hozir? Necha pulda to'xtadi? 9100 qilishdi. 9100 ga bermadingiz. Telefon nomeringizni bering. 111 111 5696. 5696. Bilayn, nechili? 91li. 91li. Bozoringizni bersin. Kobaltni 19-yilda ishlab chiqarilgani do'stlar, avtomat korobka 4-paysi 19-yilgi Kobalt. Abezi bor, 4-pakalini metan gazlari bor. Probegi qancha bo'ldi? 137 mi yurgan mashinani, mana ozgina rektovkasi bor ekan, chiziqchasi. Kraska qanaqa ekan bunda? Kraska bitta kapot uchida petno bor, ozgina. Kapot uchida petno. Ozgina bir qancha edi. Balonlaringiz yumshoq balon, ha? Yumshoq yangi. Balon yangi yumshoq balon. Salonda var, ko'rishingiz mumkin. Hop, 137 mi yurgan. Android magnetofon qo'yilgan, 4-pakalik. Naqas ejektor turibdi, nimasi? Emulyator, 4 ton elektron. Orqadan mana ko'rinishi mashina. Hozir narxini bilamiz mana shu mashinani. Aka buni narxi necha pul endi? 12600 kami bor kelishiladi. Variant barter bank nima deysiz? Variant yo'q, bank bilan barterga kelishiladi. Telefon nomer bering. 91li 203 2590. Qiziquvchilar telefonlashib kela olasizlar. Bozoringiz bersin aka.